Muborak. Mana povur aka. Kelaverasizlar oshga. Ikkita qozonda. Oshlarga solaveradi bemalol. Subhanalloh, subhanalloh. Kelinimiz Nafisa, Subhanalloh, Nafisa degan kelinimiz bor edi. Subhanalloh. Nimasi g'amay bu? Ya buni qo'ldan osh yegan odam gatirlatib yuboradi. Buni qo'ldan osh yegan odam Makka Madinadan uchib keladi. Bu zigar ishlangan eng ishlangan odamlarning bittasi shu bo'ladi. Oma ishi ham tekis. Oma oma birga ishlagan odam yaramaydi. Chidagan yaraydi. O'sha chidagan yaraydi. Oshdan olinglar. Osh tayga o'tdi siz yoqyapsizmi? Mehringizni qo'yibsiz bo'lmasa. Hoji tog'a duoda turing. Duoda bo'ling.